Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar. Mana ko'pchilik obunachilarimizni talabiga binoan qishki mavsumda o'sha uzumlarimizni tayiga qanday o'g'itlar berish kerak? O'sha uzumimizni sotib bo'lganimizdan keyin, uzum bo'shagandan keyin qanday o'g'itlar bilan parvarish qilish kerak? Shular haqida ham hozir mana Azam akamizdan chiroyli ma'lumotlar olishga harakat qilamiz. Videolarimiz albatta yoqsa, like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolaman. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, azamaga ormang. Ha, salomat bo'ling. Charchamayapsizmi? Rahmat, aka, shukr. Hozir mana o'g'it berishga tayyorgarlik-a bu, shukurimiz. O'g'it berishga harakat, mana o'tgan yilgi mana ko'mirlarimiz ko'ryapsiz, chiqyapti. Ha. Ko'mirni foydasi yaxshi bo'lgan. Albatta, buni solib o'zimiz bilamiz. Ko'mir solganmiz, boshqa qilganmiz. Qancha ko'ylash kerak endi? Misol uchun, bir ketmoni olinsa bo'ldi-ganda. Albatta, buni ko'p ko'ylamaydi. Mana o'zini yilda ko'ylaymiz, joyi chiqadi. Aha. Undagi o'rsiz tomiri qirqib. Tomir qirqib qo'yiladi. Demak, o'sha bir qarich ekanda 20 santimetr. O'zini joyi bor mana, ko'ylagingizda chiqyapti mana. Mana ko'p ko'rsangiz, uzumni tomirini qirib bas. Hech qancha ortiqcha ko'ylanmaydi. Bu sosis suv g'argizda bu pastga qarab ketaverar. Ha, uzumlarimizga yetib boraveradi o'sha tomirlariga. Ha, yetadi u. O'zi ketaverar pastga qarab. Mana mash ketcha to'xtatamiz hozir. Mana buni endi ko'mirni sovalamiz mana. Ha, bu o'sha oddiy ko'mir, ha, o'zimizning ko'mirdi. Ko'mir bilan go'yinda aralashmasi, quritilgan. Quritilgan go'yinda aralashmasi. Bu nima uchun shunaqa? Bu qizimaydi degan narsa, tabiiyda qizimaydi mana. Solaverasiz. Bu qizimaydi. Agar go'yinda shunaqa qilib ko'p sop bo'lsangiz, uzumingiz sarg'aytirib yuboradi. Ha, demak tomirini kuydirib qo'yaraganda. Quyoshda, quyoshda nima qilingan narsa? Buni ziyoni yo'q. Bu mana shuni sosiz tomirlar shekilli kelachirindiga. Bu asobini ko'mir bilan nimani tayyorlangan. Go'yni quruq go'y. Ha. Endi shuni mana shunaqa qilib mana solamiz. Yerga solgizdan keyin. Endi mana miqdorini bilaylik. Hozir mana 3 metr joyiga bir paqir ko'mir solindi. Qancha ko'p bo'lsa yaxshi, buni endi yengil ko'mamiz mana. Ha, yengil tepasiga turpoq tashlaydi. Yengil ko'p tashlaymiz. Yengil buni ko'mib olamiz. Bu solishdan maqsad ham birinchidan o'g'it, ikkinchidan chirindi bo'ladi. Bu chirindi bo'lsa tomirimiz ko'p ham uzoqqa ketmaydi. Tomirni shetda ushlab qolish harakati. Mana mana shunday qilib ko'm chiqiladi. Ko'm chiqiladi yengil. Endi buni ustidan mana asosiy uzumimizni yana ochamiz. Mana uzum tayini. Ha, mana asosiy uzumimiz shu. Har bitta tutni tayini tayinda. Mana har bitta tutni u tomonini ham bu tomonini ham xuddi shunaqa ko'ylanadi. Buni chuqurroq olamiz. Mana. Mana ko'ylagan sariz, mana tomir chiqyaptimi? Lekin shu ko'p chiqqani ziyon. Endi biz faqat mana ko'rsa endi tomirlar chiqdi. Bo'ldi. Buni mana shundan ortiq ko'ylasangiz, bir shit ko'ydan ko'p ko'ylasangiz, nima bo'ladi? Tomir ko'payaveradi. Bu masalan nada qilib bo'lish nimasi bor. Endi bunga biz bir kasa solamiz mana. O'zi bir kasa solishimiz. Mana ko'ryapsizmi mana? Yaxshiroq. Bu qana dorimiz endi bu? Bu o'zimiz O'zbekistonda chiqilgan toza amafos mana. Amafos. O'zi O'zbekistonda chiqilgan juda toza eng oldi nimamiz. Mana bir kasa solinadi. Qolganiga mana bunday qilib, ko'mirni ustiga. Ko'mirni ustiga bunday qilib turib solasiz. Mana.
Masalan men mana shu ikki hozir 7 sotli joyimga 4 qop soldim. Bir qop otib qoldi. Endi bahorda solaman. Bahorda yana solaman. Yana bahorda solaman. Bu kuzga tayyor. Agar hozir buni solmasangiz, bu 3 oyda eriydi onnasi. Masalan yerga kirsa bu 3 oyda eriydi onnasi. Ha, sekin eriydi. Bu sekin bahorga tayyor bo'ladi. Bu hozir olmaydi hech bola. Bu bahorga, bu hali sentyabrda quvvatini bahorda ko'rsatar ekanda. Albatta bahorda ko'rsatar. Chunki bahorda ne tayyor bo'ladi. Bu 3 oyda o'zi kitobida 3 oyda degan. 3 oyda eriydi bu. 90 kun deyilgan. Endi mana shunday qilib mana solamiz. Endi mana shu miqdori, bu ham bu ham o'sha 3 metr joyiga bir paqir, ha? Masalan, men mana shu ikki tepa har bittasiga o'sha 4 qopni to'vordim. Hozir mana buni solasiz. Borini ayamasiz. O'shanga yarasha sotasiz. O'shanga yarasha mehnat ham, nima ham, daromad ham yaxshi bo'laveradi. Buni hozir ko'psangiz ziyoni yo'q, sababki bu erib o'ziga oluvchi narsa. Endi men sentyabr oyida deganman, oldin ko'rsatdim-da. Uni lomlanadi. Mana ikkita, mana shularga yaqinroq zum lomlanadi. Zum tipimiz atrofiga. Sababi bu sentyabrda amalda zo'r bo'ladi. Buni faqat kaltilar zo'r pishirib olish uchun bizga 10 protsent, 20 protsent olib bo'lsa ham foydasi bor bu narsa. Mana shu sentyabrda qilganman, buni olma qoziqlaganman. Qoziq. Hammasiga qoziqlab bu 3-chi dori solishim. Nech qancha o'sha qoziqni nimasi qancha kirish kerak endi? Yuzdan o'mdirgiz. O'zi 70-60 borganda uji to'xtaydi. O'zi nami ushikka boradi. Buni chuqur qilishimizning sababi sentyabr oyi issiq bo'ladi. Dorini nimasi chiqib ketib qolmasinga qilinadi. Agar siz hozir mashinasini betiga sepib turibchi, sug'arsiz, foydasi yo'q. Bo'lmaydi foydasi. Buni albatta erinmasdan ko'mish kerak. Bu endi qishki mavsumimga tayyorgarlikda endi bu. Siz aytib turgan u sentyabrdagi, u o'sha sentyabrda misol uchun mana biz bekarga qoziq deganmiz. Chunki pastga urasiz, yaxshilab ustun taromiga qilgizanki, u dorini tepaga ko'tarilib ketmaydi. Bu issiqda ko'tarilib ketib qoladi. Shuning uchun buni kuzda tavsiya qilingan. Shuning uchun biz lomlaymizki, o'ziga bir 20-sini olib qolsa ham yetadi. Endi buni ko'mamiz mana. Ko'p odamlar hali ishchi o'ylab boshqa qilib qo'yapti-da. Uzoq tayiga olib boraman, u rasa tomiriga olib boraman turib, ko'p odam qo'yam. Mana mashinasini endi ko'mamiz mana. Yana o'z holicha o'sha suv ichadigan ariqqa aylantirib qo'yilaverar ekan-da. Qilib mashinasini solib qo'ysa ana ko'ryapsiz mana buni solganimiz sababki mana tomir asosi shetda bo'ladi. Eng katta tomir shetda bo'ladi. Shunga ko'proq solamizki asosiy tomirlik uchun. Bu soyab turgan rizamati hatto rishtasi ham oziqlanadi. Yaxshi oziqlanadi. O'shaning uchun alarga ham sovoramiz. Yaxshi olganlik uchun sovoramiz. Ariqni ichiga. Rizamatni bekarga buna qilinmaydi tepasi mana. Yuriyasi yoppa, rizamatni nam tepsa, o'sha rishta olaveradi. O'shaning uchun dorini hamma joyga solishga harakat qilamiz. Buni endi hozir dorini solib qo'ydingiz, endi bunga hozir suv ochilmaydi-da bunga. Sug'arilmaydimi? Sug'arsa ham bo'laveradi. Sug'armasa ham bo'laveradi. Men bir marta solib sug'arib qo'yganman. Uchinchi solish. O'sha sentyabr oyidagi. Sentyabrda solganman. Lom solib, keyin qoziqlab turib sug'arib olganman. U darrov sug'argizdan keyin nisbatan erigandan keyin o'ziga 10 ini olib qo'ysa ham yetadi, katta. Endi bu shu solgan dorimizda endi shundaycha qolgizib o'sha qishki yaxobda ham foydasi bo'laveradi suv sug'arishimizda. Endi masalan solgandan keyin albatta qishda sug'arish kerak. Yaxob berish kerak. Mana buni bunday qilib tepalab bas. Yaxob bermasangiz bo'lmaydi. Yaxobda ish ko'p. 3 marta berasiz. Sababki solgan mana lomlab solganingiz ham yechib olish kerak-da. Yozda buna qilib yetib sug'aramiz. O'sha hamma yo'g'iga suv boraveradi. Shu qishki suv yetadi uzum pishguncha. Qishda qo'rqmasdan bostirib sug'arilaverar ekan-da. Sug'arilaveradi. Chunki nimalarimiz erish kerak-da dorimiz. Dorilar erish kerak. Endi bahorda suvni keragi yo'q. Bahorda uzum pishguncha umuman sug'arilmaydi. Shu mashinda qoladi,
Bundan bahorda suv. Endi hali bir xilgilar pindi suv berishadi-ku. Beradi. Endi u o'sha qish mavsumida yaxshi sug'ormaganlar ekan-da, masalan. Agar nima odam bo'lsa, nima qilaveradi? Masalan, men bermayman. Yetadi, mashi zum pishguncha yetadi. Siz qishda to'ydirib qo'yasiz suvga. Ha, suvni to'ydirib beraman, yetadi. U qishki yoqdi nima uchun beradi? O'sha mashinaqa nimasini to'ydirish uchun yer o'ziga namni yaxshi olish uchun beriladi. Usha petda oladi-da bu. Yaxshi oladi, chunki vali parlanib chiqib ketmaydi suv. Mana mashi. Endi bundan keyin mana hozir bochkamizni ko'rsatamiz. Bu kuzgi nimamiz shu. Endi mana metda bochkamiz bor. Sizga hozir mana bochkani ko'rsatsam, bu uzumda o'sha doni chigitdan katta bo'lganda, mashinasiga machavina solinadi. A bu vanna hisobi deganda, idish. Machavina. Nima uchun machavina solinasi? Machavina donni katta qiladi. Ine bunga ko'mir solinadi. Ko'mir nimaga siz rizamatlarni qoraytirmasiz Toshkentga olmaydi aka. Qoraytirishga yordam beradi. Demak, rangga ta'sir qiladi ko'mir. Albatta ta'sir qiladi. Inek buni kaliy solamiz. Kaliy birinchidan o'zi yerga solish kerak. Kaliy solishdan sabab dorini eritmaydi, o'zi erimaydi dori. Suv kusiz erimaydi. Buni plyonkada ustini o'rab turib, ko'mir solasiz, machavina solasiz, kerosama po, silitra, lekin asosiy machavina. 10 qop, masalan 1 qop machavina solsiz, shunga 1-5 kilo, 6 kilo silitra, 5 kilo, 6 kilo amapos, 1 qop ko'mir qilib turib aralashtirasiz. Eng nimasi kaliy solishimiz kerak. Kaliy qancha solinadi endi? Kaliy 5 kilo, 6 kilo bo'ladi. U ham 5 kilo, 6 kilodan. Sababki kaliyni solmasiz erimaydi bu. O'sha turaveradi bezri. Uni ustini endi plyonkada o'raysiz. Suv quyiladi-da, suv. Plyonkada o'rab olib turib, suv quyilmaydi. Suv quyilmaydimi o'zimi shunday? Plyonkani o'ragingizdan keyin bitta juda teshasiz. Teshib turib, shilinda o'sha teshikni ham bekitish kerak, chunki o'shandan chiqib ketib qoladi. Plyonkani atrofida teshkingizdan keyin o'sha ham bir havo chiqib ketmaydigan qilib 3 kun mashinada dimlab qo'yiladi. 3 kunda endi o'sha kaliy tuz eritib beradi buni. Yemasa o'zi erimaydi, bezret turadi. Reaksiyaga kirib, reaksiyaga kiradi. Eriydi hammasi. Eriydi. O'shaning uchun o'shandan keyin 3 kundan keyin ochib turib uni aralashtirib turib, lekin taqirlab o'sha nimaga qilinaveradi. Endi katta bog'larimizga albatta buni umuman quyoshda bo'lgani yaxshi. Salqinda bo'lmasligi kerak. Quyosh nuri tushsa, qancha tushsa, o'shancha o'sha quyoshdan nima oladi-da bu? Energiya oladi. Energiya oladi. Chunki biz bekitib qo'ygandan keyin bu chiqib ketmaydi. Plyonkada mahkam bekitgandan keyin chiqib ketmaydi. Endi shunda tayyor bo'lgan dorimizni paqirlab deyapsiz, o'sha uzumlarimiz tayiga ko'mamizmi yoki sug'orish jarayonida oqizamizmi? Oqizdingizmi? O'sha har bitta hisobingizni olib turib, arig'ingizga masalan nech paqirdan, misol 50 metrga 5 paqir qo'yaveraman har bittasiga. Ashna qilib 2 marta shuna qilsiz bo'ldi, yetar. Endi o'sha qaysi payt uzumimiz g'ora bo'lgan payt. Katta bo'ladi. Chigitdan katta bo'lgan payt. Suvga tashlab qo'yganda o'sha nimaga kirginchor 2 marta sug'arsangiz bo'ladi. Keyin agar pishganda soladigan bo'lsangiz, uzum birinchidan yorib yuboradi. Ikkinchidan foydasi yo'q bo'ladi. Chunki kuni isib ketgandan keyin nimalar olmaydi. Bu lekin olaveradi, sababki bu o'sha suv o'ziga totib oladi. Bir xilgi odamlar sepib turib sug'aratda, kun isib ketgandan keyin dori havoga ko'tarilib ketib qoladi. Erib ketib ko'tarilib ketadi. Tashadingizmi? Biz yetdimi? O'sha chiqib ketdi deganida u. Bir siz dorini tashagingizda biz yetdi. O'sha kuchi bo'ladi uning. Eng asosiy kuchi o'sha. Bu o'sha narsani biz metda ushlab qolish uchun bekitdi. Salafallab, g'ib qilib, germetik qilib bekitib qo'yiladi. Endi bu bog'larga, masalan, 10 sut, 20 sutlik bog'larga iflasuvlar. Endi gektarlarga shunday qilinadiki, bitta katta loyxandek qilib turib, shunga go'yinda tashlaydi. Bu katta joyda, masalan, 10 gektar, 5 gektar bo'lsa, go'yinda tashlaydi-da, silitra machaminani tashlaveradi. Uni o'ramaydi, sababki go'ng o'ziga olaveradi. Quyosh mina reaksiyaga kiribdi, olaveradi. U parlamaydi. Parlamaydi. O'ziga olaveradi. Quvvatini go'ng olar ekanding. Go'ng totib olaveradi. Quyoshda ko'rdimi, go'ng olaveradi. U chiqib ketmaydi. Go'ng olish xususida egalik uchun
buni ustini o'rash kerak yo'q. Bu o'zi bo'lganligi uchun buni o'raymiz. Tushunarli. Uy sharoitida o'rab qo'yilaveradi. O'rab qo'yiladi. Endi gektarlarga buni qilishni iloji yo'q. O'shaning uchun masalan o'sha fermerlarni gungini olib tashab turib ichiga qancha machaminasi litra amapu solib turib o'sha 3 kun ertadan bir haftadan ham ertib turib o'shani lekin sharbat qilib qo'yaveradi. Tushunarli. Sharbat tuna bo'ladi. Endi araqqa sepsiz ham bo'laveradi, lekin uni foydasi kam. Tushunarli. Mana qishki mavsumimizga tayyorgarlik endi shu hozircha. Hozircha shu o'sha dorilarimizni ko'mdik, ko'mirlarni ko'mdik. Sug'orish faqat qishda bo'ladi. Yahob 3 marta yahob beriladi. Nimada beriladi? Tillada, boshida, o'rtasida, oxirida. O'sha pushtasiga cho'r bostirib beriladi. Ziyoni qancha ko'p bo'lsa, qancha ko'p suv bo'lsa bo'ladi. Agar endi betlarga iloji bo'lsa tashab qo'yish kerak. Tashab qo'ysa yaxshi. Tashama bo'lsa, sop qo'yganmiz endi mashindagi holatda sug'organ. Dimlab sug'orib qo'yaveradi. Dimlab sug'orib qo'yaveradi. Azam aka sizga rahmat. Ancha mana obunachilarimizga o'sha dori solish jarayonigacha mana tushuntirib, sirringizni bizga hali qizg'onmasdan berganingiz uchun sizga albatta kattakon rahmat. Obunachilarimiz nomidan ham sizga salom aytamiz. Sababi shu oldingi videolaringizda ham ko'rishib, aka haqiqatdan ham yuragidan tushuntirishdi. Haqiqatda asl dehqon ekan degan bir gaplarni bizga yaxshi gaplarni aytishdi. Sizga albatta rahmat. Salomat bo'lsin. Aziz obunachilar, mana sizlarga kerakli ma'lumotlarni berdik degan umiddamiz. Videolarimizdan uzoqlashmaysizlar, yo'qsa albatta like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolaman.